Otni egasini ko'rib qolibdi. Birodar, avliyomisan nima? Uyga olib borib so'ydim otingni. Qarasam, haqiqatdan ham o'pkasi teshik ekan. Qayerdan bilding? Desa, otni egasi aytgan ekanki, chunki o'sha otimni bolasi uni ko'zini oldida o'lgan edi. Bolasini yo'qotgan edi. Zero bu dunyoda farzand dog'ini ko'rgan mavjudot borki, uni ichi butun bo'lmaydi, deb javob bergan ekan. Hayvonni ham ayirmasin bolasidan. Aylanayyin ko'zlaridan, jolasidan. Falaklarga o't ketmasin nolasidan, o odamlar. Bolalarni o'ldirmanglar. Man tinchman-ku, manga nima deyolmadim. Ichim yondi, tilginamni tiyolmadim. Nasroniymi, musulmonmi bilolmadim. O odamlar. Bolalarni o'ldirmanglar. Azizlarim, mana shu Moskvada 16 dekabrda bo'lgan hodisa.